Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, obunachilarimiz. Navbatdagi buyurtmani ham o'z egalariga topshirdik. Qani, bu oshxonamizda akril materialdan foydalandik. Fasadimiz, eshiklarimizga oq rang tanladik. Vakuumli salyazga qo'yilgan. Tortmali materiali ichki qismi oddiy panelamiz. Biz bunga qattiq o'sha kuxnyani korpusini materialni o'zidan kesib joylashtirganmiz. Ko'rishlaring qattiq narsa. Xudo xolasa ancha yil xizmatlarini qiladi. Santimetr penal chiqqandan keyin gazli penalni yoniga qo'yib qo'ysak, u keyinchalik mana bu yon devoriga zarar yetkazishi mumkin. Va katta idishlarimiz bo'lib qoladigan bo'lsa, qozonlarimiz, mantiqasi falan shunaqa narsalar bo'ladigan bo'lsa, xalaqit qiladi yon devorni. Ana shuni hisobini olgan holda ham xavfsizlik jihatdan, ham bemalol foydalanish maqsadida biz ozgina tumba qo'shamiz. Bir-biriga parallelda olinadi. Ko'ringlar, mana ishimizga xolisona baho beringlar. Xizmatlar bo'lsa, telefon raqamlarimiz, manzillarimiz mavjud. Kanallarimizda ko'rsatib o'tilgan. Yaxshilikda ko'rishguncha salomat bo'linglar.